Assalomu alaykum hammaga yana bir bora. Karajandan har safar zakazimiz bo'ladi va bu safar ham mana Karajan oldilar. Klientimiz tovuqligida juda ham zo'r. Shunaqangi sarpo oladiganlar, to'y qilaman deyotganlar, to'yga oladiganlar bo'lsa, prямо bizga aloqa chiqsanglar, biza yetkazib beramiz. Ko'ringlar, Karajan har xil gulligidan terib terib tashlashgan. To'y uchun misol bitta karajan olishingiz mumkin, bitta katta покрывало olishingiz mumkin, keyin sochiq olishingiz mumkin набор li qilib mana o'sha qizga sarpoga bergani bizdan olsangiz bo'ladigan. Прямо yetkazib beramiz. Faqat bir ikkita dona emas, besh to'rt xil narsa olishingiz kerak. Bir ikkita donaga bizaga qaplamaydi. Минимальный savdoyimiz bor bizni ham. Ko'ringlar, do'kon juda katta, hamma narsa bor, xilidan bor.